assalomu alaykum hurmatli kanal obunachilari va prosadi o'quv markazining o'quvchilari sizlar bilan birgalikda ancha vaqtdan beri olib boradigan ingliz tilini hikoya asosida o'rgatishga mo'ljallangan darslarni o'rganishni davom ettiramiz bu safargi Dead deadmens island ya'ni o'lgan inson oroli asaridan biz ikkinchi qismga kirib keldik ikkinchi qism asosan orolda bo'lgan voqealarga bag'ishlangan biz mana shu qism haqida yangi so'zlar tarjimalar va ularning grammatik qoidalari xususida dars davomida sizlar bilan birgalikda gaplashamiz unday bo'lsa boshlaylik <coughs> We Scotland the next day first by plane then by train. we bis went bordi we went bo'lsa biz bordik i went men bordim you went sen bording he went bo'lsa u bordi bu yerda the... we went biz bordik qayerga To tuga skotland shotlandiyaga endi umumiy oladigan bo'lsak We went to Scotland. Biz Shotlandiyaga e bordik. I went to Scotland. Men Shotlandiyaga e bordim. yoki you went to Tashkent bo'lsa, sen Toshkentga e bording. Va undan so'ng ingliz tili odatda shu tarzda gap kelgandan so'nggina payt ifodalanadi. Bu yerda the next day kelmoqda. Ya'ni kelgusi kuni. Ertasi kuni biz Shotlandiyaga e bordik. First by plane. by playn samolyotda degani samolyot orqali first birinchi avval samolyotda then by train so'ng poyezdda tushunarli bo'ldi biz kelgusi kuni shotlandiyaga birinchi shotlandiyaga bordik avvalo avval samolyotda so'ngra esa poyezdda greta ros travelet sayohat qildi wiz bilan as bis shu yerda bir qoidani aytib o'tib ketishimiz kerak monitorga diqqat qilamiz ingliz tilida gapni boshida keladigan olmoshlar kishilik olmoshlari deb ataladi lekin gapning gapda fe'ldan yoki predlogdan keyin keluvchi olmosh shakli mavjud va bu olmoshlar to'ldiruvchi olmoshlar deb yuritiladi va o'zbek tilidagi ya'ni meni menga menda mendan kabi ishlatiladigan olmoshlarga to'g'ri keladi aslida bular olmosh emas shunchaki olmoshlarga qo'shimcha qo'shilgan ingliz tilida shu narsani alohida bir so'z bilan beramiz ya'ni qaraymiz mi min meni menga menda mendan degan ma'noni beradi yu xuddi shunday sen uchun sen seni senga senda sendan him uni uni Un", u uni unga unda undan o'g'il bolalar uchun qizlar uchun hur u uni unga unda undan it u uni unga unda undan hayvonlar uchun endi qaraymiz as biz bizni bizga bizda bizdan den bo'lsa ular ularni ularga ularda ulardan bular to'ldiruvchi olmashlar deyiladi va ishlatilish o'rniga ko'ra odatda fe'ldan keyin yoki predlokdan keyin keladi biz predlok nimaligini qaydan bilamiz predlog hech bir so'roqqa javob bo'lmaydi masalan o'zbek tilida bilan desam so'roq beri nima so'rog'iga ham javob bo'lmaydi qanday deb ham bo'lmaydi shunday bilan shu kabi so'roqqa javob bo'lmaydigan so'zlar preloeadi ingliz tilida masalan vini olishimiz mumkin vi bilan degani bunga so'roq berib bo'lmaydi endi qaraymiz to'ldiruvchi olmashlar yuqorida o'rgandik masalan i so bo'ldi men ko'rdim men uni -e ko'rdim desam i saw him deyman men uni -e ko'rdim tarjima jihatdan -e lekin i saw he desam bu xato chunki so fe'l fe'ldan keyin olmoshni qaysi shaklda ishlatiladi desak biz aytamiz to'ldiruvchi olmash He olmoshning to'ldiruvchi shakli him deb yoki prelok bilan -e ishlatsak men u bilanman desam aytaman i am with him bu yerda nega him ishlatildi sababi mana bu so'z predlog predlogdan keyin esa to'ldiruvchi olmash keladi deb izohlab beramiz endi matnga qaraymiz bi kelyapti demak wi predlog predlogdan keyin bez degan so'zni to'ldiruvchi olmash shakli kerak va bu asga teng gritarus biz bilan sayohat qildi I out of the train window and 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 mountains. look out of ofga e'tibor beramiz look out bitta birikma lug'atga yozib olsangiz ham bo'ladi dan tashqariga qaramoq degani Xo'p, train poyezd window, deraza men poyezd derazasidan tashqariga qaradim and v so ya'ni i saw ko'rdim fields dalalar villages qishloqlar mountains tog'lar men poyezd derazasidan tashqariga qaradim va dalalar qishloqlar va tog'larni ko'rdim mammis right mam oyi right haq oyim haq i thought men o'yladim scotland is a very beautiful place shotlandiya juda chiroyli joy you are going to be my secretary you sen be going bi bo'lmoq be bo'lmoq my mening husband turmush o'rtoq apostrof s bo'lsa ning secretary kotiba menin sen mening turmush o'rtog'imning kotibasi bo'lmoqchisan yoki sen mening turmush o'rtog'imning kotibasi bo'lasan qoidaga qaraymiz be going to qanaqa birikma aslida be going to moqchi bo'lmoq ma'nosida ishlatiladi va bu zamoniga qarab va qaysi so'z bilan kelishiga qarab tuslanadi masalan be fe'lini ayga mos shakli m Yəni he-mas şəkli is you kəbə sözlər üçün müasir şəkli ar tarzində gəlir və bundan kimi going to-nu no qoymayırıq. Və bu pastadagı ham yazıb qoyarıq. Tərcimə cəhətdən nə məna olar? Mən məhçəmən, o məhçi, sən məhçi. İndi nə qılmaqçı? Şunu yazıb qoyaq. Məsələn, read deyilik. aytadigan bo'lsak endi i am going to read men o'qimoqchiman he is going to read u o'qimoqchi you are going to read sen o'qimoqchisan agar men shuni qisqartirib keladigan bo'lsam i m his your tarzida qisqartiraman matnda ham xuddi shu tartibda qisqartirish holatida kelmoqda You're going to be my husband's secretary. Sen benim turmuş ortağımın kartıbası bulmuşsun. Gritteros told my mother. Gritteros oyumge dedi. He is a businessman. O businessman. But he never leaves the island. Lekin never hiç kaçan leave. Tark etmek the island oral. O lekin hiç kaçan oralını tark etmedi. He does all his work by telephone and letter and computer. U das bajaradi. All has work barcha ishini by orqali telefon, telefon, letter, hat, computer, computer. U barcha ishini telefon, hat va computer orqali bajaradi. He invests money in companies all over the world. Invest pul tikmoq, money pul in companies in bu yerde g manası gelmekte. Company, kampanyalar. All over the world, dünya böyle. O dünya böyle, kem, dünya cemi, ne, bütün dünyadaki kampanyalar ge pul Do many people live on the island I asked? Many people, kop insan, live, yaşaydı on the island oralı. Kop insan oralı yaşaydı mı? I asked, men, soradım. Not many, ko'p emas s gretaros grettarus teli them meemson bu qoidalarni o'tganmiz shunchaki yangi so'zlarni tanishib chiqamiz o'tgan safar velchil haqida ma'lumot berildi va hozir zemning nimaligi aytildi Meet uchratmoq zem ularni son tezi. sen ularni tezda uchratasan is greta rus yosh I thought, men o'yladim e uning turmush o'rtog'i ham yoshmi how can a young man buy an island qanday qilib yosh kishi orolni sotib oldi is he u juda boymi after the train we went on msr rose's boat which took us out to the island train poyezd after keyin vebent we biz bordik on mister ros spot mister rosning qayig'ida which qaysiki qaysi qayiqligini izohlab kelmoqda took us out to the island took out to degan birikma bor bu ga tashlab qo'ymoq the ilen bizni orolga tashlab qo'ygan bo'ladi endi qoidaga qaraymiz ya'ni poyezddan keyin bizni orolga tashlab qo'ygan tashlab qo'yadigan mister frostning qayig'ida bordik qoidaga qaraymiz shu o'rinda bir qoida kelgan vich so'ziga e'tibor beramiz agar vich so'zi biron bir otdan keyinda joylashsa o'zbek tiliga gan kan qan tarzida tarjima qilinadi masalan olaylik i sow the book which my father bought. qaraymiz i men so ko'rdi i saw men ko'rdim the book kitobni ko'rdim my father bot bo'lsa dadam sotib olgan oldi degani my father bought, bot turn which ishlatilsa he book dan keyin yoki nima so'rog'iga javob bo'luvchi biron bir so'zdan keyin vich so'zi kelsa gan deb tarjima qilinadi va o'zidan oldingi kelgan so'zni izohlash uchun ishlatiladi ya'ni kitobni qandayligini izohlab kelmoqda vich mening dadam sotib olgan kitobni ko'rdim tarzida ifodalanadi menimcha tushundingiz degan umiddaman bu yerda ham xuddi shu mazmunda kelmoqda qanaqa qayiq u bizni orolga olib boradigan qayiq the boatman was a young man boatman bu qayiqchi kishi qayiqchi yigit degani qayiqchi yigit yosh edi He had dark hair and was born from the sun. dark hair, to'q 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 soch, brown <coughs> from the sun, Uning sochi bor edi edi. va quyoshdan. tusga kirgan This is Tony, said Bu ganedisatroton dedi He works for Mr. Rose. Work for uchun ishlamoq degani u Mr. ros uchun ishlaydi Hi, said tony salom dedi Tony. Soon tezda we biz were edi ner yaqin the island orol biz tezda orolga yaqin joyda bo'ldik i could see the the beaches and ay men kodsi ko'ra olardi beach qirg'oq Cliff qoya men qirg'oq va qoyalarni ko'ra olardim the boat slowed down slow down degani slow down sekinladi degani the boat slowed down bo'lsa qayiq sekinladi yoki sekinlashdi There are dangerous rocks around the island Explain explainit davomini keyinroq ko'ramiz hop dangerous xavfli rock qoya around bo'ylab the island orol orol bo'ylab xavfli qoyalar bor izohladi explained izohladi degani keyingi betga qaraymiz explained tony toni izohladi a lot of them are under the water and you can see them a lot of ko'p degani va of bu yerda predlog bo'lganligi uchun them to'ldiruvchi almash kelmoqda ularning ko'pchiligi are under the water suvning ostida and you can't see them va sen ularni ko'ra olmaysan i have to be careful have to majbur bo'lmoq degani i have to bo'lsa men majbur bo'laman qanday bo'lishiga be careful be careful ehtiyot bo'lmoq degani yoki be careful bo'lsa ehtiyot bo'ling degani i have to be careful bo'lsa men ehtiyotkor bo'lishim kerak but lekin the roks keeptheb kep away, keep away degani dan saqlamoq bitta birikma va umumiy tarjima jihatdan qoyalarni nima roda nimaligini ko'rdik boshqa qayiqlar lekin qoyalar boshqa qayiqlardan himoya qiladi yoki boshqa qayiqlardan uzoqda narida saqlaydi and va that shu narsa pleases narsaleros please mamnun qilmoq mister rosni mamnun qiladi why i asked nima uchun so'radim men ted greta Ross. toni greta Ross'ga qaradi But, lekin she wasn't Wasn't listening. listening tinglamayotgan edi. she wasn't listening u tinglamayotgan edi lekin Mr. Ross doesn't like visitors to the island. Visitors tashrif buyuruvchilar dyormaydi like Mr. Ross orolga tashrif buyuruvchilarni yoqtirmaydi said sa an quite woise quite saken voise tovush toni sakin ovozda dedi then gretaros so'ng greta ros bizga qaradi and tony said no more No nomore degani ortiq bu yerda gapni mazmunini inkorlashtirib kelmoqda toni ortiq hech narsa demadi de. why doesn't mr ross like visitors nima uchun mr ross tashrif buyuruvchilarni yoqtirmaydi i thought men o'yladim has he has unda bor he se unda bormi something nimadir to hide berkitmoq unda berkitadigan nimadir bormi WHEN WE ARRIVED ON THE ISLAND WHEN дәпейтті ARRIVED етіп келді ON THE ISLAND оролгі біз оролгі етіп келген бәйтімізді MY MOTHER AND I FOLLOWED GRETA UP TO THE HOUSE FOLLOWED Өргәшді UP TO GEÇE OYIM Вә MÉN GRETA RUSS ergashdim uyga yetguncha it was very big and there were trees all around it very big juda katta there were bor trees daraxtlar all around it degani o'sha joy bo'ylab ya'ni uy bo'ylab uyning hamma tomoni bo'ylab u juda katta edi va uyning hamma tomoni bo'ylab daraxtlar bor edi edi a woman was waiting waiting inside inside the house. Was waiting inside de, the house house kutayotgan ichida uy bir ayol uy ichida kutayotgan edi this is mrs said greta bu dunkan xonim tonining onasi dedi greta She is housekeper housekeeper Housekeeper uy qarovchisi uy bekasi ya'ni uy xizmatchisi u uy xizmatchisi and her husband is a gardener. Gardener bog'bon va uning turmush o'rtog'i bog'bon ya'ni kimning turmush o'rtog'i Duncan xonimning turmush o'rtog'i Mrs. Duncan will take you up to your rooms. Take up to degani gap olib chiqmoq Duncan xonim sizni xonalaringizga olib chiqadi I am going to tell mr Ross you have arrived. i am going to tell men aytmoqchiman mister rus mister rusga aytmoqchiman you have arrived siz yetib kelganingizni Mr. Ross ga aytmoqchiman buni o'ziga yarasha qoidalari bor vaqt kelsa o'tamiz hozir shunchaki qanday tarjima qilinyapti shunisiga e'tibor beraylik the housekeeper was a little woman with short hair. uy xizmatchisi little kichik woman ayol vis short hair. e'tibor beramiz agar vis so'zi o'zidan oldin biron bir ot keladigan bo'lsa ushbu otga biron bir nimaningdir egaligini bildirish uchun keladi masalan aytish mumkin short hair kalta soch vis short hair bo'lsa kalta sochli kalta soch bilan emas biz bu yerda de li degan qo'shimchaga to'g'ri keladi kalta sochli kichik ayol edi she went up the stairs. went up up the the stairs stairs sheyuqori qavatga chiqdi degani u yuqori qavatga chiqdi my mother and i went after her. went after after her ortidan bormoq oyim va men uni ortidan bordik my room mening xonam was edi tuga yaqin mother's. agar apostrf esdan keyin hech bir ot kelmasa biz uni nika deb tarjima qilamiz mening onamnikiga yaqin xona mening xonam onamnikiga yaqin edi i out of the window, men derizadan tashqariga qaradim and saw the gardens. at the back back of of the the house. At ning orqasida degani uyning orqasidagi bog'ni ko'rdim a man was working in the garden. bir kishi bog'da ishlayotgan edi. Near some trees. Ba'zi daraxtlar yaqinida As that Mr. Duncan. bu Mr. Duncanmi? I I men o'yladim. I looked between the trees and saw the eyes. men daraxtlar o'rtasiga qaradim daraxtlar o'rtasini ko'rdim and so the sea va dengizni ko'rdim ya'ni men daraxtlar o'rtasiga qaradim va dengizni ko'rdim it is a beautiful house and a beautiful island u chiroyli uy va chiroyli orol shunday qilib bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video manzur kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki подписаться tugmachasini bosib qo'yishni unutmang agar savollaringiz bo'lsa telegram orqali murojaat qilishingiz mumkin e'tiboringiz uchun rahmat kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr